Assalomu alaykum akalar. Navbatdagi Stingray avtomobilimiz tayyor bo'ldi. Qilingan ishlardan do'ga o'rnatib berdik. Eshigini damas forma qilib, tepaga ochiladigan qilib, ikkitadan nasos qo'yib, ichlarning qalinligi 6 lik paneldan chiqarib berdik. Xo'p, pekak ustidan yana bir sloy qilib, uni ustidan tint qilib, 3 sloyli bo'ldi. Xudo xolasa tintimizni turishi tomondan ko'rinishi, xudo xolasa tarang holatda. Choklari ham bir tekisda. Tayyorlab berdik. Kimga shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, xudo xolasa kelsanglar, Vodiy Avtotint tayyorlab, chiroyli qilib, xohlagan mashinalaringga, yuk mashinalaringga tint qilib beramiz akalar.